O'yin. Qarang, вообще молодец, yangi yil. 00:00dan 20:00 gacha bizdagi vaqtingizni ajratasiz. Новый guruhda. Bularmi? Bular kim? Bular bizlar. Bular kim? Qoyil, qoyil. Tabriklayman. Bo'ldi, xudo xohlasa. Omadinglarni bersin. Mana Amarantda ko'chani boshi. Aziza xonim To'xtashinova. Voy, asl. Aziza xonim Abdullayeva. Ochish kerakmi? Faqat mandan xunukroq bo'lib boringlar, iltimos. Yo'q, siz o'zi tabiiy chiroylisiz. Voy, asal, qanaqa chiroyli. Voy, 17-da maza qilar ekanmiz, a? Normal. Uchta chiroyli bolani. To'g'ri, bitta Uchta chiroyli bolani. bitta sal xunuroq davomli. Omadinglarni bersin, Hamma davomiy chiroylilar shu yerda bo'ladi. O'rtoqlar, shundoq yuragimga lokatsiya bilan opalarim qattiq ekan, shundoq chiqib keldi. Voy, asal. Mana shundoq kelaveribmiz. Shunday bilmabsiz ichkaridaliginglarni. Yaxshi, endi bizlar ham mehmon qilamiz. Обязательно.